Birga bo'la olmasligini tushunib yetgan insonlar biz bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz demaydi. Ular shunday deydi: Sen ham mening kabi haqiqatni bilasan. Biz birga bo'lmaymiz, sen ham buni sezasan. Bir boshqa dunyoning insonisan, jonim. Dunyoing tuprog'ida sen uni bosgin, jonim. Sen ham mening kabi haqiqatni bilasan. Biz birga bo'lmaymiz, sen ham buni sezasan. Bir boshqa dunyoning insonisan, jonim. Dunyoing tuprog'ida sen baxtli bo'l, jonim.